Bugun sizlarga ozgina to'lov bilan ikki xonali kvartiralarni 20 yillik ipotekaga ko'rsataman dedim. Qaranglar, yaqinlar. Ikki xonali kvartira 23 million bilan chiqadi. 4 million 970 mingdan hammasining hammasi ikki xonali, просто bularni kvadratlarida farqi bor. 23 million, 32 million, 45 million, 50 million bilan chiqadi. Hammasini to'lovini shunday bo'ladi. Hech qanday ishlash shart emas. Bir dona pasportingiz bilan kelasiz, tekshiramiz kredit tarixingizni. Kredit tarixingiz ideal bo'ladigan bo'lsa, Urgan Citydan ikki xonali kvartirani egasi bo'lasiz. Pastda nomerlar, bemalol murojaat qilavering. Kreditni tekshirish uchun ofisimizga tashrif buyurasiz. Ofisimiz Yandexda ko'rsatilgan. Yandex navigator, Yandex taksida Yakubov House deb yozsangiz, to'g'ri ofisimizga keladi. Shu yerda kelasiz, hamma qulayliklarga ega, tekshiramiz.